Politexnika. Yoshligimda Farro aka degan akam, qadrdonim, ustozim, o'zim amakim, ammavachcham bor, juda ham yaxshi ko'raman. Jizzax Politexnika universitetida o'qirdi, institutda. Shu uyimizga kelsam, akam student, u yoq student, studentlar uchun havas qilar yoshligimizda. Shu Jizzax Politexda kirish, ya'ni u farqi yo'q, qayerga kirsam o'sha talaba bo'lsam deb o'sha universitetga kirish menda bir hali bo'lgan, ichimda bir orzu bo'lib qolgan. Xudoga shukr, u yoqqa kirmaganman. Lekin 2018-yil bütün Jizzaxdagi hamma hokimlarni yig'ib o'sha Politexga olib kelishga biz hokimlarga dars aytganmiz-da. Ko'ryapsizmi, agar bir joyga niyat qilsangiz, haligi Alloh sizga bermasa, xursand bo'lavering. Xudo men shuncha harakat qildim, bermang, demak siz zo'r narsa tayyorlab tursa menga deb turdi. Hikmati bor. An'om surasi 59-oyatni bir o'qing, uyga borib tarjimasini. Agar daraxtdan bitta barg uzilib yerga tushsa, o'shani ham biladi Alloh dedi. Uni iznsiz tushmaydi. Uni iznsiz hech kim mana shu yerga kela olmaydi, beshikdan chiqa olmaydi ham. O'shaning uchun Xudoning irodasi bilan bo'ldimi? U hamma narsani sizdan yaxshiroq biladi. Hikmati bor.